Hazil hazil u deydi. Baribir ham Endi poyezd ketdi-yu. ketdi. Abi keling endi. To'yga aytishimni bilmaydi. Ha, salom. Alaykum. Qalaysan? To'y. Aniq bo'ldimi ovqat? Aniq, tiniq, cho'tkit. Oxiri uylanib yuborasan. Oxiri uylanib yuboraman. Anasini ham uylanayman ham, faqat suyamanmi deyapti bilan. 8 ga kirib to'yini ko'rmay o'lib ketamanmi deb o'yladim. Kecha Soliha rosa yig'ladi. Yo'q, e, Hazil senga telefon hazil. qildim. Ha, hazil hazil u deydi. Baribir ham Endi poyezd ketdi-yu. ketdi. Uchib ketdi samolyot, bo'ldi endi. Men aytdim, Solih dedim. Bo'lar ish bo'ldi dedim. 5-6 ta bola qilib berardim, yurardi maza qilib. Endi boshqasiga qilib beradi. Mayli do'stim, baxtli bo'l. To'yga taklif qilgani uchun rahmat. Biz esa ishtirok etamiz. Anaqa, obunachilarim o'zini ham taklif qilyapman, если что. Ishtirok etsanglar, kommentariyada "Raislarim, Zuhriddinni to'yida ishtirok etamiz" deb yozib qoldiringlar. Randomdan sizlarni ham tanlab olib chaqiramiz. Qolguncha oyoqda turmaguncha ichasan. Urush janjal bo'ladi, to'polon bo'ladi. To'y shu bilan to'y bo'ladi. Ketdi. Ketdi, aman. Kutaman do'stlar, aman.